Avval xabar berganimizdek, butun respublikamizda bo'lgani kabi viloyatimizda ham chilla iste'dodlar mavsumi madaniy tadbiriga start berildi. Katta uyushqoqlik va ko'tarinki ruhda davom etayotgan loyiha shahrimizdagi O'rda ekologik bog'ida tashkil etilib, ko'plab yoshlar hamda hamshaharlarimizga yaxshi kayfiyat ulashmoqda. Loyiha tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida viloyat hokimligi, Yoshlar ishlari agentligi viloyat boshqarmasi, O'zbekiston Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi, Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi viloyat boshqarmasi va hamkor tashkilotlar ko'magi bilan o'tkazib kelinayotgan chilla iste'dodlar mavsumi loyihasi doirasida bog' hududida turli mavzudagi pavilyonlar tashkil etilgan bo'lib, hunarmandlar, tasviriy va amaliy san'at ko'rgazmalari, oshpazlik tanlovi, chodirlar yarmarkasi hamda modalar ko'rgazmalari aholiga taqdim etilmoqda. Shuningdek, maxsus sahna ham keltirilgan bo'lib, tuman madaniyat bo'limi xodimlari va xonandalari tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar konsert dasturiga yig'ilgan aholi vakillariga birday manzur bo'lmoqda. Mana shu mavsumda esa biz yoshlar o'zimizning imkoniyatlarimizni keng namoyish etmoqdamiz. Bunaqa tadbirlar juda ham ko'p bo'lishini xohlayman, chunki biz o'zimiz iste'dodimizni keng namoyish qila bera olishimiz kerak. Bunday tadbirlarning o'rni juda ham katta. Bunday tadbirlar orqali biz yurtdoshlarimizga ko'tarinki ruh bermoqdamiz. Mana shu tashkilotchilarga juda ham kattakon rahmat aytaman. Aytish kerak, bu kabi tadbirlar yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularning kamolotida muhim ahamiyat kasb etishi bilan birga kasbiy o'sishiga ham xizmat qiladi. Loyiha 30 iyulga qadar davom etadi.